assalomu alaykum ustoz dangasalikdan aziyat chekaman nima qilsam dangasalik chekinadi maslahat bering dangasalik bu o'zi nima bu bu turli xil narsa bo'lishi mumkin birinchidan bu qandaydir ong himoyasi bo'lishi mumkin e'tibor qarating lekin ong ham o'zidan o'zi uzu, himoyani yoqmaydi ong himoyani yoqishi uchun bu yerda qandaydir buzg'unchi dastur bo'lishi mumkin ya'ni qilma bajarma nima qilasan qilib yot uxla dam olgin degan o'y hayol fikrlar bo'lishi mumkin va mana shu fikrlar harakatsizlikni keltirishi mumkin bu yerda meni maslahatim qilmoqchi bo'lgan ishingizni yakuniy natijasini misoliy qilib yozib chiqing yakuniy natijani onga ko'rsating ong yakuniy natijani ya'ni pozitivda bo'lishi kerak yakuniy misoli yakuniy natija pozitivda bo'lishi kerak shuni ongingizga ko'rsatganingizdan so'ng sizni ongingiz yo'lni ko'radi aniqlikni ko'radi qadamlarni tushunadi va ongingizda harakat qilish uchun motivatsiya uyg'onadi ayni mana shu motivatsiya sizni dangasalikdan olib chiqib ketadi ha to'g'ri bu sizdan harakat talab qiladi lekin butun umr dangasa bo'lib qolishdan ko'ra oz bo'lsa ham harakat qilishni boshlasangiz yaxshi bo'ladi